Nazarboyev. Ergashev chap qo'l zarbasi ishga tushdi. Urvanov his qildi. Bu zarbani ta'mini tatib ko'rdi. Achchiqroq biroz va keyingilarini ham ta'mini tatib ko'rdi. Hali to'lig'icha achchig'idan tatib ko'rmadi. Lekin hisob ochildi. Hisob ochildi. Jangni davom ettira oladi Urvanov. Ergashev ringda azoblayman degandi. Birinchisi bo'ldi. Chap qo'l zarbasi yana Ergashevdan. Urvanov ortga tisarildi biroz. Chap qo'l zarbasi yana Ergashevdan. Yo'q, mana bunda ushlab oldi ikkalasini birga. Xalaqit masofa yuzaga keltirishga qo'ymaslikni maqsadi ularni. Boshga ko'rsatib, tanaga zarba so'rayapti. Ergashevning sekundantlari. Chap qo'l zarbasi. Ergashevning yana shunday zarbalar, yana zarbalar. Urvanov. Ye, tura olmadi. Buncha gap so'zlar haq hurmatli turishi kerak edi hozir. Bir raundga ham bormasa, bir raundga ham bormadi. Shuncha gap so'z. Shuncha gap